Salom do'stlar, sizlar bilan yana men. Do'stlar, kecha video qo'ya olmadim. Uzr. Bugun o'yinni boshdan yana ikki guruh keldi. Mana o'zbek futbolchilarini tushirganmiz. Sergeyevni, Prezident ko'ramiz hozir agar bizga kerakli futbolchilar bo'lsa, mayli ochishga harakat qilamiz. To'g'ri, menda bitta bor. Yoki rekord holdersni ochishim kerak, yoki National Team Draft K'dan ochishim kerak. Hali elni ochib ko'rganim yo'q. Internet qo'tyapti, bezovta qilmang. Qo'shib qo'yamiz. Qilib do'stlar, ko'ryapsizlar, internet qo'tyapti. Qaranglar, yo'q, hozircha ko'rmadim. Niderlandiyalik Richard nima qilyapti? Yusupov 118. Yana kimdir match tashladi. Yo, hozir match olmaymiz. Do'stlar, biz O'zbekistonlikmiz. O'zbekiston kartasi. Yaxshi futbolchi emas, bilaman, ko'zimni ochdim. Gonzalo Inacio. Hech narsa qilmaydi do'stlar. Shart emas hozircha. Demak, klubga kiramiz. Aktive. Yana qanchadir o'yinchilar kelgan. Men o'yinchilar soni activate. Market futbol sotgandim. Bizga zarar qiziq emas. Almashtiramiz. Rudiger. Mana do'stlar, tarkib. Neymar. Aytgan Pele. Do'stlar, hozir biz qilishimiz kerak bo'lgan yagona ish extra time kiramiz. Ha do'stlar, kecha O'zbekiston 5-0 hisobda yutqazib qo'ydi. Men buni targ'ib qilmoqchi emasman. Menimcha hatto Nematovning o'rniga nima? Yo'q do'st, ochib bo'lmaysiz. Ochib 16 soat 20.300. Hech narsa qilmaydi do'stlar. Ko'ramiz. Ikkita ochaylik, u nima qildi? 16 soat ishlamay yig'olmayman. Faqat boshqasi. Bu ham lekin Norvegiyalik emas, bu Angliyalik, bu Norvegiyalik. Yana 13.900 oladigan bo'lsa 1.100 kan. Yo, buni qaranglar-da. Matuidi. Mayli do'stlar, biz xafa bo'lmaymiz. Hozir collect qilamiz. Adashmashni. Bitta Matuidini yana bo'ldi. Futi versiya. 120 €ga erishganmiz. Exchange'ga kiramiz. Mana bu o'tamiz. Ma'lumotlar. Va bizda turnirda
nimadir tokin bu. Ha, esimgamiz. O'shanga o'tamiz. 4000 ta, 1500 ta, 3000. Shu taxminan bir 1,5 ming berish kerak hozir. Do'stlar, bo'lmasa qaranglar hozir. Shu mana 1500dan hozir 3 ta olib 1500 qildik. 1500 yetmaydi. Hech narsamiz qolmadi. Hammasini tayyorgarlik bo'ling. Hozir ochamiz. So'z bor. Hammasi tayyor. Endi rekord qoldirishga kiramiz. Va biz Jarzini 116 ni olamiz. O yo'q, Arsenal 3 ta nechtadir gol, 3 ta yoki 4 ta gol urdi. Hozir shans qo'yaman menga. Shans tepgan. Nima deyilishini chiqib ketdi chiqib. Do'stlar, shu kechadan oldinga qo'ygan kichik shorts videom menimcha ko'p kishi ko'rgan. Tabriklayman. 20 ta obunachidan oshdik. 23 dan 24 kishi bo'ldik. Aniq emas. Kecha qaradim. To'g'risini aytsam, hali bir oy bo'lmadi. Şu gol. İyi. Zor gol ya. Ahırda boshiga ketdik yani. Ya birorta ochiqroq futbolchi bo'lsaydi, mesela mana ko'tarsa bo'lar. Gol. Gol. Emrecan. Gol. Akrobatik tarzda desa bo'ladimi? To'g'rimi? Hozircha nishonlashga erta. Hali topshirmay ko'rmadim buni qarang. Bu kalla qo'ydi. David Rayan qo'li ham yetmadi. To'g'ri 9.5 bor. Unchalik to'qmasam kerak. Shunchaki 3 gol urdi. Topshiriq berilmagan, faqat yutish bizga qiyin emas. Arsenalni. SJA. 90 daqiqa ichida bir Gabrielni suvga oldim shunday. Mana. O'zlaricha olib berarmisin? Yo'q kerak. Qoch. To'g'ri. Baribir biz o'zi xato edi. Oldik buni. Mayli, altdan to'pni o'yinga tashlaymiz. Nima kerak bilmadim. Voy. Baribir bu David Raya'da do'stlar. Qarang, to'p ketishini qarang. Gol. 3-3. Brahim Diaz. Mayli. Brahim Diaz inshaalloh shu qo'ymaymiz. O'yin boshlandi. Yana bitta gol uramiz. Ular to'liqlikcha himoyaga bo'ladi. Qarang. O'tkichini. Yugur. Brahim Diaz o'ldirma. Ancha kuchli zarba edi.
to'pni qaytasidan o'tib borib to'pga davom etgan. Mayli do'stlar, gol uramiz. Bu yoqqa pas. Emrejon oldiroq keladi to'pa. Bu yerda kim bor? Yuguradi Forlan yuguradi. Yugurmasa ham. Bu yerda outga chiqishimiz kuzatib tursak, Saka nimadir etdik. Nimadir qilmoqchi bo'ldi Saka hozir. Bunday ko'tarilishi, bunday paslishi, Branges bunday chiqarganda zarba beradi. Ekstra time'da biz ham PSG qarshi qildik. Durang o'ynab. Bitta taraf biz penaltidan gol urgan. Diğer tuttuğum Carlos Romero, Branges, Salah bu. Futbolcularına yetişemeye kaldı. To'pga tashlanamiz, tortib olamiz, pas ishlamadi. Mana bu yerda futbolchiga, bu yerda pas, zarba, gol. Birinchidan, ikkinchidan bo'ldi. Hisobni to'p o'tib yaxshi. Aqlli o'ynaganingizda Ronaldo sal qoldi gol urishiga va jarima maydoni yaqinida ko'rdilaring-ku. Shunday tepadan shunday tashlab berdi. Ronaldo endi zarba beraman degan joyda nemasga tarqaldi ekan. Lekin yaxshi o'ylangan g'oya edi. Hozir biz ham bir burchakdan Sabazlay'ın asisti kirib boramiz. Orqaga qaytamiz. Tezlik bosib, bunga zarba beramiz. Kalla. Oyoq. Qo'l. Tisha. Hozir. Atakni qo'shib qo'ysam bo'lar menimcha. Babulo defensga yo'qoldi mumkin. Qaradan. Bekar shu ish qildimmi? O'ldirmaydi. Prime'da sizlarga ketmaydi. Trossard bilan girish o'zicha nimadir rejalashtirdi. Rejasi o'xshamay qoldi. Yerda Sanabri endi qizi ko'p biznikida. Qilamiz. Folma. Day. Nima qilsam bo'ladi do'stlar? Qilamiz. O'xshamadi. To'g'ri. Zarbamiz o'xshamadi. Chunki chap oyoq tepish kerak edi. Chap oyoq tepish kerak. Biz faqat zarbat kuchli qarab qo'yganman. Endi long shot deb. Farqi yutdik. Arsenalda har holda penaltili seriyasigacha bormay qo'ygan. Va biz Jorginho bir zona qilamiz. O'zim ham kuchaytirsam bo'ladi. Men turistani tokin yo'q, uqil, buqil. Yo'q. Kuchaytirishni juda ko'p narsa kerak. Qiramiz.
Starshar andasini ish qilib yutdik. Ketdik endi. Exchange. Qayerdan qilsa bo'ladi exchange. Record holders. Darsinyo bizni kut mana. Shu bosman. Tabriklaylar, the Jars Max no of exchange access that ishqilib qayta bu futbolchini ololmaysiz deyapti. Demak biz buni kuchaytirmasligimiz kerak o'zimiz. Buni qaraydi. Menga qo'tyapti. Do'stlar, mabodo hozir Jarsni mana position RV Heigicht bo'yi 173 cm, og'irligi 73 kg. Juda ham og'ir emas. 74 mi? 74 kg. Bo'ldi do'stlar, endi bemalol yullar turibdi. Faqat Bavariya sonasi emas, boshqasi. Gert Müller. O familiyasi ismi aniq. Shunday qilib do'stlar, va nihoyat maqtansam bo'ladi. Mana shuncha futbolchi bilan bizda mana bor. Endi вообще kerak emas. Avto build qilsak 119 da oralimiz 119 tushirgan. Kimni chiqaramiz birinchi? 116. Keyin 116. Qaraylar. Qara. Hamma bir mana kuchaytiramiz dediga keyin kam ekan. Hech kim kuch oltira olmaymiz. Kimdan emas? Do'stlar, hali Raven futbolchi olishim kerak. Jahon chempionati ochilgan. Jahon chempionatida o'ynab ko'ramiz. Ammo bu birinchi turda yutqizsak, to'g'ri qayerda? Ochilgan. Agar hozir yutqizadigan bo'lsak bo'ldi, o'yinni to'xtataman. Qaytib ocha olmayman. Marrakesh bilan o'ynaganim yo'q, professional daraja. 6ga World Class va legendary qoldi. Do'stlar, men amerikalik futbolchilarni ham ko'rganman. Masalan, o'zim ya'ni YouTube'da shorts ko'rayotgan paytim ko'proq chiqadi. Mikey AFC. Faqatligin YouTube'da video olib chiqargan ekan. Benim yönetmenim fakat video olib chiqargan chiqardim. Marrakesh kuchi qanday bilan to'liq ya o'ldirma. Tark schema noto'g'ri. To'g'ri bilan yutishmencha qiyin bo'ladi. Bemalol ichga var kirib, ne golan uradi, o'zlari oladi. Kishi familiyasini qo'ygan. Mana bizdan ham har doim qilib yurgan ishimiz shu. Burchakdan to'pchi Yugra G'aniyev, shuni Saybari Ashurmatov. Ya lekin unga tegdi menga. Tegdi-ku. Qanday buralar bu o'zi? Sana. Ishla. Ne desem? O'zbek futbolchilar sansirayotganmi? NPC'larni sansirayotgan.
oddiy vaziyatda to'p to'ldirib qo'ydik. Lekin menimcha xato bo'lgan. Lekin do'stlar qandaydir o'zim boshqacha his qilyapman. Do'stlar ovoz yozyapmiz. Voy! Yo do'stlar. Yeni comeback O'zbekiston. This comeback bo'ladi demoqchiman. Sal xato ketdi. Kimgadir tegdim deb o'yladim. Bir daqiqa. Yo'q. Yaxshi, hozircha futbolchilarimiz yomon o'ynayotgani yo'q unchalik. Olaman. Semipro Vatan ochib beryapti. To'liqligicha bartaraf etolmayapman hujumlarni. Men ketdim. Do'liqni o'ynash hammaga emas. To'g'rimi? Unchalik shu pasqa xato pas beryapti. Qaraylar, qayerga? Shomurodovga berilishi kerak. Yo'g'ini qarada. Qo'ydik. Do'stlar o'xshamadi o'yin. Qayta ochaman. Birinchi turda o'zi professional bizga uchun hozircha qiyinlik qilayotgan. Men shuni bildim. Semipro darajam ko'tarib mobayldagi ochgan kanalimda hozir 8 ta obunachi bor. Overall nechiligi esimga emas. Do'stlar, ko'rasizlar, 25 minutga yaqin video. Internet ketyapti. Buni qaranglar. Obuna bo'ling, sizlardan chiqmasin, like bosinglar. To'rtta taklif, bitta gol 5 ta. Nahotki bitta taklif bitta golga teng bo'lmasa deyolmayman, chunki taklif yo'q ishtagan. Ikkitadan bitta aniq, ikkitadan 3 ta aniq, lekin ikkita gol urganlar. Live events. Biz O'zbekistonni tanlaymiz. Professional. Natijani olamiz. 10 ta gol urdigan, hozircha biz 4 ta gol uribmiz. Hozir yo'qmi ya. Ikkinchi o'yin emas, birinchi o'yinda Portugaliya bilan. Qaranglar, hozir kecha o'sha kungi o'yinda men tarkibni ko'rdim. 3-4-3 degan tarkib. Bizga Elen futbolchi kerak. Elen futbolchi O'zbekiston tarkibida bormi?
105'ten göre Cihanov'dan göre. Erkinov. İçim bo'lolmaydi. İskender. Birinci grup bo'larkan. Birinchi. Demak, LB'ga yaqin futbolchilar tushish kerak. Shu bo'ldi desam. Makiyonsi Turg'unboyev tushiradi. Lekin Nasrullayev kecha yaxshi o'yin ko'rsatdi. Zarba berdi. Overall pitcher ham balandroq. Oldingiga qaraganda menimcha. Ko'ryapsizlar, round of 16 O'zbekiston menimcha borolmaydi. Kongoni yutganimiz bilan 3 ochko. Hali men hozir bu o'yin tugagandan keyin men ko'rib beraman. Ki ko'rishim kerak kechagi Kongo bilan Kolumbiya o'yinini tugagan hali esimda emas. Men hali ko'rganim yo'q. Hech narsa bilmayman. Cristiano Ronaldo boshlayapti. Buni ko'ryapsizlar. Ular ko'r bir. Bizniki 3-4-3. Aslida 3-4-2-1 deb yozgan. Himoyada nabor ko'proq odam bo'lish kerak. Portugaliyaga qarshi. Qaraylik, bemalol albatta. Qaraylik. Bemalol to'g'ri. Kecha Bernardo Silva uchma. Qaraylik. Rafael Leo. Yusuf ushlab oldi. Nimagadir mening mikrofonim ishlamayapti. Bulan tiqilishini qaraydi. Ashurmatov Ronaldoni yaxshi to'xtatdi. Pas, kalla. Fazlullah oldinga. Nuno Mendes. İçeriroq mandirdi. O Urunusga pas beringlar. Gol. Gol bo'ldi. Portugaliyaga gol uroldi Urunus. Kecha O'zbekiston yagona golini, lekin zo'r bo'ldi, katta bo'ldi. Zo'qdan mana hozir Urunus urdi. Portugaliya yuqori pressing natijasini Azizbek G'aniyev futbolchilarimiz ismini chiqardi. Qaranglar. Qilib berishga tayyorman. Cristiano vaqtiga qoldi. Yaxshi, bitta biz ham gol oldik. Kecha shuni yutqizgandan ko'ra yutqizgandik, lekin hozir bitta biz ham gol oldik. Out. Chiqib maydonda to'g'ri. Pas. Diago dalot akan. Mayli to'p. Yo'q.
Yo'q. Qanday qilib? 17-daqiqa bo'ldi. Yo'q, qarayman. Ulgurmay qoldik. Bet qilmadi. Yok, buradan çıktı. Ulgurmadı. Futbolcularımız. Penaltiga geçib olsa boraylik. Lekin gol o'tkazmaylik deb turibman. Nonani bir tikka tashlab. Yaxshi harakat edi. Ronaldo hozir futbolchilarning imkon bo'lsa. Hamma shu yerga keladi. Ekstra time do'stlar, defending yoqmasa ham hech narsa qilmayman. Sanch, Rasan, yoqoladim. Yusuf save qildi. Bernardo Silvaning hujumchisi. Nasr qutib olamiz. Futbolchimiz tepib bordi. Biz yugurib kelamiz. Zo'dan. Bugunda ham oziyo yordam kerak bo'ldi. Nunoni. Ronaldoga imkon qoldirmayapti futbolchilarimiz. Yaxshi. Vitinha o'rniga tushdi. O'qmaning familiyasini. Mayli bu safar taktika bilan alda. Ruben Neves. İstemeyince. Burada ortaya pas Bernardo. Yo'q, Shomroj deyman. Extra time tugab penaltilar do'stlar. Penaltilarni topish juda qiyin men uchun, bilasizlar. Yaxshi. Yuqori burchakni qo'yamiz. Gol do'stlar. Yaxshi. Qaytarishga harakat qilamiz. Ronaldo. Biroqda burchakka ketsa kerak. Xato tepdi Ronaldo ham. Boshqa tarafga zakiradim. Intizorda. Do'stlar, bo'ldi. Yutdikmi? Yutolmadik, to'g'rimi? Yutdikmi? Ha, yana bitta qaytarishimiz kerak. Lekin men bu tarafga bosdim do'stlar, ishlamadi. Qo'lim ancha terlayapti. Yo'q do'stlar, yo'q. Bruno Fernandes. Lekin men bu tarafga, realni bu tarafga sakradim. Yo'q do'stlar, yutqizdik. Tarbiyasiz bilan. Penaltilarda yutqizishni tushunmaysiz. G'aniyev qaytarolmadi. Yaxshi do'stlar. Boshdan shuna
Yana boshdan do'stlar. Pedro Neto. Topilmamiz. O, yana oxiri bizniki. Yaxshi. Topdi Costa. Nuno Mendes kecha gol urdi. Bugun qaytaradimi Yusupov? Do'stlar yuryapmi nimagadir qaytarmayapti. Bitta g'alabali qaytarish kerak, yo'g'on so'z gol o'tkazamiz. Yaxshi, lekin oz qoldi. Yomon hajronlik bo'lsa, yana yutqizib qo'ysa to'xtay video. Mayli, mag'lubiyat alamli bo'la qolsin. Men gapiryapman sizga. Gol. Eshmurodov. Mayli, Costa topsin, mayli biz yutqizdik. Lekin Eshmurodov gol urdi. Ruben, ne yapışma? Hadi yaşma. Yok. Suflo. Aşırmadı. Balon tronun şöyle. Yok. Yok. Nimaga? Yok. Final deledik do'stlar. Boshi yaxshi boshlandi, lekin oxirida top baland ketdi. Do'stlar, video shu joyga tugaydi. Endi men Semi Pro'ni kuchaytiraman. Hech bo'lmaganda ina eski futbolchi Urunov, Ronaldo, Shomurodov, Urunov, Rafael, dan o'xshamagan yutuqlar. Ularda Costa. Score goals. Ya böyle. Yoqmay qoldi. Do'stlar, keyingi videodan biz Semi Pro darajani legendariy qilmagunimiz uchun o'ynaymiz. Xayr do'stlar.